62-yil Nemisli Doj degan mashinasini minganman. Salla eshitmagansan. Mashina masalasida men ipab degan taksida 28 yil ishladim. Shu yerda bor kuchimni, quvvatimni oldida. Hayotingiz qarang, necha yil ishladim dedingiz? 28 yil ishladim dedingizmi taksida? Umuman stajim 62 yildan. Yo'q, taksida necha yil ishladingiz? 28 yil. Xo'p, hayotingiz boshqatdan orqaga qaytib qolganda yana taksichilik qilarmidingiz? Yo'q. Nimaga mana otaxon nimaga qilmasdingiz? Men foyda zararni ajratdim-da. Nimasi ziyon ekan? Men ham taksichilik umrimni o'tkazyapman. Menga Yo'q, saniki o'z Yo'q, menga aytavering. Bizda mashincha zarar bo'lsa, mashinadan snima qilib tashlaydi. Yamaga. Yo'q, sog'lig'imni, kuch-quvvatimni oldi deyapsiz. O'shanda oldi-da. Nimaga qayta ishlamagan bo'lardingiz taksichilikda? Yo, pulis kerak emas. Nimaga qayta taksichilik qilmagan bo'lardingiz? Ayting endi menga shuni. Sog'lig'ini oladi-yu. Nimasi? Yangi mashina olding. Xo'p. Har 3 yilda Rossiyada yurganman. Sanali Danovisga o'xshaganing. Ha. Olib tashlaydi-da. Yamaga tashlaydi. Ha. Uni oqlab ko'rib o'tirsam, mashina aravada. Nimaniki? 3 yilda tamom bo'ladi mashina. Ha, mashina tugaydi. Xullas qayta ishlamagan bo'lardi. Ha. Sizga rahmat, otaxon, charchadim. Qanjoning sog' bo'lsin. Mani yoshimga kirib yur. Amin, aytganingiz kelsin, aytganingiz kelsin. Rahmat. Sog' bo'ling. Eshitdinglarmi? Kreditga, arendaga mashina olib, ishlab turgan ishini tashlab, taksi qilmoqchi bo'lgan akalarim, kerak emas. Men qilgan xatoni qilmanglar. Mana sochlarim to'kilib ketyapti. Meni zirenam ketib bo'ldi. Men oqlet qo'yadiganlarning dastidan sochim to'kilib ketyapti, belim og'riydi. Xudoyim, grija, gemoroy, hamma kasallik taksichilikda xullas. Topayotgan pulingiz kerak bo'lsa, dori-darmoningizga yetmay qoladi. Nimaga deysizlarmi? Qaranglar. Taksist odam o'smaydi. Har doim bu Yandex-dami, Uklonmi, Millenniummi, любой agregatda belgilangan summa bor. Undan ko'p pul topib bo'lmaydi. Lekin siz bir hunarni egallasangiz, o'sha 5 yildan keyin boshqa darajada bo'lasiz. Bir lavozimda o'tirsangiz, 5 yildan keyin boshqa lavozimda bo'lasiz. O'shaning uchun qilmanglar bu ishni. Qani qo'pol qilib aytganda, bilmayin bosdim tikanni tortadurman jabrini holatdaman.